Assalomu alaykum. Bugungi ishlarimiz Namangandan keldi. Xo'p, chust yo'kela jo'natishdi usta okalar. Elesi ahvoli juda og'ir. Juda ham bunaqasini anchadan beri ko'rmadim. Mana holat. Zanglab ketgan. Normalniy suvda ishlagan bu. Egasiga aytsam, "Yo, suv quymaganmiz" deyaptilar. Endi bilmadim, suv o'tgan lekin 100%. Mana plunjeri. Mana tarelka ham yegan. Mana oyoqlari, mana ko'ryaptim, maviklari, kulaklari yegan. Mana plunjeri. Zang musor suv bo'yapti. Hamma joy suv ichi musor. Hozir dars cho'chamiz. Mana tepadan video. Regulator qisib qo'ygan shtoga. Bu yurmasa gaz ham yurmaydi, regulator ham ochilib yopilmaydi. Zavod bo'lmay qoladi, yo varlab ketadi. Ikki xil poложениеda qotadi bu. Mana shunaqa ahvol. Pompalari qotib qolgan, krichatkalari mana o'zi ham yegan. Chizilyapti, ikkitasi qotib qolgan. Xo'p, ko'rsatdim boya bularni. Vallar yaxshi, tozalab olish kerak. Pompa almashadi. Roliga ko'ramiz. Pompa aniq almashadi, plunjer almashadi. Mana holati, korpusi ham sal pasini yeb qo'ygan. Ozgina tozalab yuboriladi. Xudo xolisa bo'ladigan narsa.